Samarqandda bankomatni o'marmoqchi bo'lgan shaxslarning niyatlari amalga oshmadi. Aksincha ular qo'lga olindi. 2023-yil 31-mart kuni tungi soat 3lar atrofida 3 nafar noma'lum shaxs yuzlarini tibbiy niqob bilan bekitgan holda davlat raqam belgisi bo'lmagan qora rangli Tracker rusumli avtomashinada Samarqand shahar Buyuk Ipak yo'li ko'chasi 65-uyning oldida bo'lgan Aksionerlik tijorat to'rob banki Samarqand viloyat filialiga tegishli bo'lgan bankomatni o'marmoqchi bo'lgan. Uchovlon fuqarolarga plastik kartalardagi pullarni naqd qilib berish uchun xizmat ko'rsatuvchi ushbu bankomat shoxobchasiga kelib, bankomatni elektr quvvatidan uzgan va buzish yo'li bilan bankomat ichida bo'lgan 323 million 290 ming so'm naqd pullarni yashirin ravishda talon-taroj qilmoqchi bo'lgan. Ularning baxtiga qarshi shu vaqtda bankomatning tarmoqdan uzilganligi haqidagi signal ishga tushib ketgan. Natijada Samarqand shahar qo'riqlash bo'limiga berilgan ogohlantiruvchi chaqiruv asosida qo'riqlash bo'limi xodimlari voqea joyiga yetib kelgan. Xizmat avtomashinasining ogohlantiruvchi tovushlarini eshitgan bu kimsalar o'g'irlik jinoyatini oxirigacha yetkazmasdan hodisa joyidan yashiringan. Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlarining tezkor qidiruv surishtiruv ishlari natijasida ularning uchovi ham qo'lga olindi. 2023-yil 26-mart kuni ikkita o'rtog'im bilan birga Tracker avtomobilini ijaraga oldik. Va kechqurun soat 2-3lar atrofida bankomat yoniga keldik. Bankomatni o'rgandik. Qimlatib ko'rdik bankomatni. O'yladik, oson deb chiqib ketdik. So'ng 2023-yil 31-mart kuni yana qaytib keldik. Mashinani yana ijaraga oldik. Bankomatni yiqitdik. Olib chiqadigan paytimiz signalizatsiya ishlab ketdi. Va taylab qochib ketdik. Yoshlik qo'ydim. Kim qilmoqchi bo'lsa qilib o'tirmanglar, foydasi yo'q. Bizlar ham qo'lga tushamiz deb o'ylagandik. Kechiringlar, uzr. Pushaymonman qilgan ishimni. Hozirda mazkur holat yuzasidan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25-moddasi orqali 169-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Xalqimiz orasida qing'ir ishning qiyig'i 40 yilda ham chiqadi degan ibratli so'z bekorga aytilmagan. Darhaqiqat, ular 2 kun o'tmasdanoq qo'lga tushdi. Endi uchala shaxs ham qonun oldida javob beradi.